Hurmatli obunachilar, sog'misizlar? Mana GAZ 53ga полный сели ЗИЛ kardan данный мост ga tushadigan qilib mosladik. Данный мост ga o'zini хвостовик ini bo'shatib, mana shuni qotirsanglar, mana полный ЗИЛ kardan целиком. Xudo xohlasa, крестовина endi to'kavermaydi GAZ 53ga. Yaxshi shlitsalardan qilib berdik. Bu yog'i полный ЗИЛ, ЗИЛ коробка ga, GAZ 53ga полный ЗИЛ deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Ko'tarib turadigan egari, кожух lari. Toshkentdan заказ qilishuvdi, xudo xohlasa, bugun chiqazib yuboramiz. Mana первичный вал ini ham o'zini передок iga birga bir tushadigan qilib tayyorlab qo'ydik. Hech nima переделка bo'lmaydi, xudo xohlasa, muammo yo'q. Kimda kimga xizmatlar kerak bo'lsa.